Assalomu alaykum YouTube kanalimiz kuzatuvchilari, obunachilarimiz. Anchadan beri video yayinlamayotgandik turli sabablarga ko'ra. Bugungi sizlarga e'tiborlaringizga havola etmoqchi bo'lgan video roligimiz tabiiy biologiki preparatlardan foydalanishdi maqsadida biz hozirda mana shu preparatlar jamlanmasini sizlarning e'tiborlaringizga havola etamiz. Buni qo'llab ko'rgan do'stimiz Doniyorbekdan bir maslahat so'rab qolamiz. Doniyorbek, bu dorilar haqida bir o'zingizni tushunchalaringizni gapirib bersangiz, oshna. Qanaqa dori bo'ldi bu? Bu dori organik o'g'it hisoblanar ekan. Bedadan olingan ekan, toza organik o'g'it hisoblanar ekan. Biogutin. Xo'p, bunga qo'shimcha sifatida gumat kali qo'shib ishlatilar ekan, shundayna bir samarasi yaxshi bo'lar ekan. Buni ishlatib ko'rganlar bor. Ishlatib ko'rdik, juda ko'pchilikka tavsiya qildik, ishlatib ko'rishyapti. PH'lari yaxshi, hammasi yaxshi, o'zini joyida, uncha-muncha dozasi ko'tarilib ketgan taqdirda ham hech nima qilmas ekan. Muhimi shunda, muhimi ashyo. Pastlasa ham hech narsa qilmaydi ekan, ko'tarilib ketsa ham hech narsa qilmaydi. Hozir o'lchab ham ko'ramiz, buni tavsiya qilamiz. Endi mana shu naqasi 300 litrga yetar ekan mana shu kontrol. Mana shu holatda. Shuni ikkita gumatkali, bitta biogutin 300 ming so'm. 300 litrga. Ha, 300 litrga. 300 litr suvga yetar, 300 litrga. Bu preparatni har qanday o'simlikka ishlatsa bo'lar ekan, sholi, bug'doy, daraxtlar biz qulpunay bilan shug'ullanamiz, qulpunayga sepsa bo'ladi. Aytmoqchimanki, bu qulpunay sohasida do'stim bilan hamkorlikda ba'zi bir qishlog'imizga bizni ob-havolarga to'g'ri kelmaydigan bir o'g'itlar bor. Aptekaga borsangiz, mana uni bering deydi, yo mana preparat seping deydi. Lekin har bir yerda o'ziniga yarasha muhiti bor, uni yoqtiradigan narsalari bor, sharoitlari bor, suvi bor. Ana shularga tuprog'i bor, shularga e'tibor berish kerak. Biz hozir ham qishloqmiz, bir joydamiz. Bu narsalarda 2 yildan beri qo'llab, kuzatib kelyapmiz. Hozirda buni bugun biz qo'llab ko'rmoqchimiz. Tajriba sifatida do'stimizga murojaat qilishlaringiz mumkin. Telefon raqamlarini qoldiramiz. Bu preparatdan qanday xususiyatga egaligini ham bir gapirib o'taylik. Preparat ildiz sistemasini juda ham chiroyli rivojlantiradi. Bargidan sepiladi. Shu bargi signal bergandan keyin ildizni rivojlantiradi. Ildiz sistemasi kuchga kelib, qoyani katta qilib beradi, bargini kattalashtiradi, gul sonini ko'paytiradi. Yana hosilni shirin maza ta'm berar ekan. Haqiqatda mana shu. Keyin hosildorlikni 30%dan 50%gacha ko'tarib berar ekan. Bu sinovdan o'tdi, shuning uchun qo'rqmasdan gapiryapti. Sinovlar haqida ham ko'rsatamiz. Sinovlar haqida ham albatta natijalarimiz juda ham zo'r bo'ldi. Shuning uchun do'stimizga tavsiya qildik, olib kelib bering, bitta sepaylik dedilar, shuning uchun olib kelib berdim. Mana shu doridan tavsiya qilib qolamiz. Bu dorimiz haqiqa shu sinovdan o'tgan gumatkali bilan biogutin. Asosan biologiki dorilardan, biologiki organik dorilardan foydalanishda sizlarga maslahat beramiz. Chunki ximikatlardan foydalanish ko'ryapsizlar, qanday natijalarni ko'rsatyapti. Ba'zi bir holatlarda bunda immunitetni oshiradi. Asosan immunitet tizimini mustahkamlagandan keyin o'simlikni rag'batlantiradi desa hamma tomondan to'g'ri keladi. Immunitetni oshiradida, rag'batlantirar ekanda o'simlikni, ildizini ham, berg, qoya, hamma joyini rag'batlantirar ekanasiz. Buni natijasida albatta hosildorlik oshadi. Inshaalloh bizni kuzating. Buni sepamiz bugun, keyin 2-3 kundan keyingi natijalarini sizlarning e'tiborlaringizga havola etamiz. Qanday sepish jarayonlarini ham bir ko'rsatib o'tamiz, xudo xohlasa. Tashrif uchun rahmat do'stim. Rahmat, salomat bo'linglar. Sizlarni charchamaylik. Bizni kuzatishda sizlar charchamanglar.